bismillahir rohmanir rohiym bugungi darsimiz t harfi haqida mana bunday belgi keldi ya'ni qayiqqa o'xshagan belgi keldi pastda bitta nuqta bo'lsa nima edi b harfi -e edi tepada ikkita nuqta bo'lsa t -a. agar bitta bo'lsa n bo'lar edi to'g'rimi shuning uchun aytdim-ku, biz nuqta bilan bilib olsak shunda juda ham oson bo'ladi adashmasam ikkinchi darsdanmi aytib o'tdim demak pastda bitta nuqta bo'lsa b tepaga chiqib qolsa n tepada ikkita nuqta bo'lsa t agar ikkita nuqta pastga tushib qolsa y harfi bo'ladi tushunarli nuqta bilan biz osongina arab harflarini o'rganib olamiz pastda bitta nuqta b ikkita nuqta tepada t hop t t t t alohida shakli so'z boshida so'z o'rtasida so'z oxirida hammasi chiziqchadan tepasida bo'ladi yozayotganimizda tushunarli mana tepada ikkita nuqta bo'lsa t agar bitta nuqta pastda bo'lganda nima harf edi b bitta nuqta tepada bo'lsa mana ya'ni mana bu nuqtani olib tashlsam qaysi harfga aylanardi mana buni o'zi bitta nuqta n ikkita nuqta bo'lsa t bo'ladi hop ana o'qiymiz mana bu yerda yana mustahkamlab olamiz pastda bitta nuqta b tepada chiziqcha kelsa a b dan boshlayman nega mana bunday tayoqchasiz kelyapti birinchi b ni o'qiyman keyin ai banat qizlar degani banat mana banat n, n asini cho'zdim nega adan keyin alif kelyaptida alifni hech qanday harakati yo'q asi ham isi ham usi ham yo'q shuning uchun man ani cho'zaman banat qizlar degani tushunarli mana bitta nuqta pastda keldi b bu nuqta tepaga chiqib qoldi n tepada ikkita nuqta t banat qizlar bint mana nda to'xtab qoldim nega tepasida dumaloq belgi keldida n ni harakatsizlantir dedi bint qilib o'qiyman qiz degani bint b i ni o'qidim keyin n keyin t bint Tushunali? ana endi endi bu yerda a dan boshlayman nega mana bunday alif bilan tayoqcha bilan kelyapti bu yerda men b dan boshladim chunki mana bunday holatda kelmadida agar mana shunday holatda kelganda men a dan boshlay edim bu yerda banat dedim endi bu yerda a dan boshlayman Anta sen degani o'g'il bolaga nisbatan mana ko'rsatyapti Anta sen anti sen deb mana qiz bolaga nisbatan anta tni asi bilan o'qisak bu o'g'il bolaga nisbatan ishlatamiz anti t ni isi bilan o'qisak buni qiz bolaga nisbatan ishlatamiz ya'ni arab tilida ikki xil jins bor biri muzakkar muzakkar degani erkaklarga dalolat qiluvchi ism muannas ayollarga dalolat qiluvchi ism mana bu yerda an ta anta nda to'xtab qoldim nega tepasida dumaloq belgi keldida n ni to'xtatib o'qi dedi antni o'qiyman keyin ani anta sen degani o'g'il bolaga nisbatan ana endi bu tni i bilan o'qisam mana bunday holatda anti qilsam qiz bolaga nisbatan ishlataman agar yonimda o'g'il bola turgan bo'lsa va men sen demoqchi bo'lsam antani aytaman anta agar yonimda qiz bola turgan bo'lsa va men va men sen demoqchi bo'lsam anti deyman tushunarli qiz bolaga nisbatan anti sen o'g'il bolaga nisbatan anta sen bo'ladi tushunarli bint mana qiz kız, banat qizlar bu ko'pligi anta sen o'g'il bolaga nisbatan yoningizda o'g'il bola tursa tag'in anti demang Gül kulgili bo'ladi de. tushunarli yoki yoningizda o'g'il bola tursa ya'ni yoningizda qiz bola tursa anta demang tushunarli yoningizda o'g'il bola turib sen demoqchi bo'lsangiz

hop mana bu yerda bizga o'rgatishyapti şey qanday yozish uslubini hammasi mana chiziqchadan tepasida mana t alohida shakli bu boshda keladi bu o'rtasida keladi bu oxirda keladi mana bu yerda qani ko'raylikchi mana b boshda kelyapti bu yerda mana bunday holatda n mana o'rtada kelyapti t mana oxirda kelyapti bint nima edi qiz edi banat qizlar mana alohida shakli t chunki alif o'zidan keyinga qo'l bermaydi n o'zidan keyinga ham oldinga ham qo'l beraveradi b ham xuddi shunday t ham xuddi shunday t b n ni hamma holati bir xil faqat nuqtasi bilan farqlanadi bitta nuqta pastda b tepaga chiqib qoldi n tepada ikkita nuqta t banat qizlar tepada chiziqcha kelsa a to'g'rimi bu chiziqcha pastga tushib qolsa i tepada tepada ga o'xshagan belgi kelsa u bo'ladi bu yerda chiziqcha keldi tepada a ni o'qiyman keyin ni o'qiyman N ni to'xtayman nega Tepasi dumaloq belgi keldi Anta. sen qiz bola yo'q sen o'g'il bola to'g'rimi t ni asi bilan o'qisam sen o'g'il bola bo'ladi an ti sen qiz bola t ni isi bilan o'qisam demak qiz bolaga nisbatan ishlatayotgan bo'laman an, an, an ti an ti an ti tepadan pastga pastdan tepaga an ta bugungi darsimiz shundan iborat